Video filmi namoyish etilgach televideniyega minglab xatlar kela boshladi. Jumladan bizning tahririyatimizga, ya'ni Haftanoma muharririyatiga ham. Unda Bobur video filmida uning g'azallarini qo'shiq qilib aytgan xonanda bilan tanishtirishni, u haqda ma'lumotlar berishni muxlislarimiz so'rashgan. Shuni aytish kerakki, bu Hofiz qo'shiqlari video filmda kadr ortidan, ya'ni tasvir ortidan ijro etilgan bo'lsa ham, u zangori ekran oynai jahon orqali siz aziz teletomoshabinlarga tanish O'zbekiston Lenin Komsomoli mukofotining laureati Ma'murjon To'xtasinovdir. Biz muxlislarimizning iltimoslarini yelda qoldirmasdan ushbu oqshom Ma'murjonni ko'rsatuvimizga taklif etdik. Men Farg'ona viloyati Oltiariq nohiyasida Yangiqo'rg'on qishlog'ida tug'ilganman. Otam o'qituvchi, onamiz uy bekasi. Yoshligimdan shu dadamiz meni shu musiqa maktabiga yetalab borishib, unda bizga ustozlik qilgan To'lg'injonaga Ergashevdan rubob cholish sirlarini o'rganganman. Shu yoshligimdan shu klassik qo'shiqqa menda juda ham bir ishtiyoq paydo bo'lgan. Shu ustoz Hofizlar, Jo'rahon Sultonov, Ma'murjon Uzoqovlarning qo'shiqlarini eshitib, shundan zavqlanib, o'zim ham qo'limga rubob olib qo'shiq aytishga jur'at qilganman. Bir ko'rsatuvda o'zbek kuylaridan konsertda Ogahiy g'azali bilan Safti Suvora qo'shig'ini hamda Orif Odilxonovni topolmaysan degan ashulasini ijro etganimda bu televideniyaning rejissyori Maqsud aka Yunusov buni ko'rishib shu meni taklif qilib, shu Bobur video filmida shu g'azallarni ko'rsatishib, shunga o'z kuy bastalab ijro qilsangiz degan bir masala bo'yicha chaqirishdi. Men kelib maslahatlashdik. Shu qo'ldan kelganicha Bobur g'azallarini mana ijro qildik. Agarda bu tinglovchilarga, eshituvchilarga ozgina bo'lsa ham shu manzur bo'lgan bo'lsa, o'zimni men baxtiyor his qilaman. Kırmadım her giz neteyim bu zamandın yaşlı. Dilrabolardan yomonlik keldi mahzun ko'nglimga. Dilrabolardan
olardım yamanlık kildi mahzun köyüme kilmedi canım hiç aram candın yaşı kilmedi canım hiç aram candın yaşı ey gönül çün yaşdın kürdü yamanlık aşır köp indi köz tutmak ne yani her yamandın yaşın indi köz tutmak ne yani her yamandın yaşın Aziz tomoshabinlar, sizler bilen xayrlashadigan vaqt keldi. Ertangi dam olish kuningiz xayrli o'tsin. Oilangizga baxt, saodat va sihat salomatlik tilaymiz. Yana zangori ekran orqali uchrashguncha xayr.